Ja, gut. Yo, kamerani ko'rsatdimi, ko'rdingizmi? Qanaqa bo'lganingizni ko'rdingizmi? Dokazativ qilib berdimi? Jana sestronka ters aylangan kezda uch qo'lim birdan salib olganda. Men hozir mana bassam bo'ldi, keladi hozir. To'g'ri, ukajon, men nima qilishdir hozir? Yaxshimi so'ng? Qaytib ukajon, men nima qilmayman? Xonim bolalar keladi, signal bo'lsin. Men buni ko'rsatib turibman. Ukajon, men 2 minutda kelaman. Endi qara, mana bozor ham chiqqanda Axotaga bozorda yurdi. Endi har bozor shu yura bersa. Uka, Alloh ham kechir. Endi men sizni mana ukaman yaxshimi? Yo, bilgan qancha hozir bizlar bildik-da, bilmagan qancha da hozir ne? Yo'q, mana bu 2-chi marta bo'ldi. Endi ukajon bo'lmaydi. Men siz yaxshi insoningizni unutmayin, Davud otamiz sizni qo'llasin Xudoyim. Qaytib, menga qarang, to'g'rimayman chega. Qaytib kuni orqa. Va'da beryapsan, bilasanmi? Albatta. Bilasanmi? Bugun 9-may. Qatragunda bugun. Mayli, ukajon. Bir hafta bo'ldi olib ketganingizga-da, sizni topa olmay yurdim, o'zingiz keldingiz ayog'ingiz bilan. Endi qaytib, Alloh ko'rsin, mana Qur'on aytgan gapingizni yerga qo'ymayman ukajon. 57 ham olmadi, endi 62-chi yoki bilasiz. Necha yil to'lgansiz? 57-chi. 52? 57. 7? 7. Ha, nima bo'ldi man? Qandagar madori sharif bu xizmat qilganman. Men endi yalchish bratansan. Yerda endi ukajon bir insonlik. Ukajon qaytib ko'rmayman, kelmayman bu bozorga. Kelsam xotin kishiman ukajon. Qaytib sizni gapni yerga qoldirmayman. To'g'ridir ukajon, siz ko'rinib insonligingiz. Kelmayman endi. Nima bo'lsin? Kelmayman, menga qarang. Sizdan bayramlayman.